Aziz muxlislar, xayrli kech. Bugun men uchun eng qadrli ustozim Og'abek Sobirov Qoraqalpog'iston xalq artisti bo'ldilar. Tabriklayman, ustoz. Rahmat, ukajon, rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin, iloyim. Baxtimizda sog' salomat bo'ling. Har bir shogirdingiz yetirsin shunday gullara. Iloyim, ukam, iloyim. Sog' bo'lg'aysiz. Salomat. Hurmat qilib, qimmatli vaqtlaringizni ayamay kelibsizlar. Xudoyim, Alloh siylasin. Amin. Alloh martabalaringizni ziyoda qilsin. Amin. Hazir. Sizlar ham shunday qo'shaloq qo'shaloq unvonlar nasib qilsin. Amin. Qolaversa, keladigan yangi yil hamma baxtli, omadli, Amin. Bir xosiyatli yil bo'lib keladirgan bo'lsin. Xudo xohlasa. Shu yangi yilda Xudoyim barcha hamkasb do'stlarimiz, shogird ukalarimiz, shularni ichida shaxsan janob Rasul ukamizdan bir xalq artisti degan unvonlar bilan tabriklab o'tirishni Alloh nasib etgan bo'ladi. Rahmat.